8 ga sotaymi, значит, qanaqa? Nima sotyapsiz? Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Bugungi video обзор imizda Impuls brendidan 220 voltga ishlaydigan Aragon сварочный apparatimizda qisqacha video обзор larini qilib, ichidan nimalari chiqadi hamda narx-navolari, ishlash jarayonlari bilan birgalikda tanishtirib o'tib ketaman. Videoni oxirigacha kuzatib boraverasizlar. Impuls brendidan Germaniya texnologiyalari asosida ishlab chiqarilgan VS 200 modelli Aragon сварочный apparatimiz ikkita funksiyali bo'ladi. Elektrodniy hamda aragon funksiyalari mavjud. Elektrodniy funksiyalarida to'rtlikkacha bo'lgan elektrodlaringni juda ham sifatli hollarda quyib foydalansalaring bo'laveradi. Aragon funksiyalariga keladigan bo'lsak, нержавейка hamda qora metallga ishlov berishga mo'ljallangan bo'ladi. O'zini amperajlarini quloqchalarida bemalol регулировка qilib foydalanaverasizlar. Amperajlarini o'zini tablolarida ko'rsatib turadi. Ko'rib turgan включатель laringdan aragon hamda elektrod funksiyalarini регулировка qilib bemalol ishlatsalaring bo'laveradi. Apparatimizni komplektidan nimalari chiqadi, birgalikda tanishtirib o'tib ketaman. O'zini aragon держак lari, o'zini elektrodniy держак lari, massa kabellari, o'zini maskasi hamda garantiya qog'ozi chiqadi. Ko'rib turgan garantiya qog'ozlaringga 1 yilgacha garantiya yozib beriladi. Kimga shu apparatimizdan kerak bo'ladigan bo'lsa, video tagida nomerlarimizni qoldiramiz, aloqaga chiqib заказ berishlaring mumkin. Apparatimizni xohlasalaring xuddi shunaqa упаковка ko'rinishida доставка qilsalaring bo'ladi yoki apparatimizni do'konimizdan kelib bemalol xarid qilsalaring bo'laveradi. Ko'rib turganlaringdek, barcha turdagi сварочный apparatlar bizni do'konimizda mavjud. Plazma rezistlarmi, kemping сварочный apparatlarmi, elektrodniy сварочный apparatlarni professionalniy variantlaridan ham olib kelib qo'yganmiz. Hamda 380 volt tokka ishlaydigan X205 ACDS funksiyali bo'ladi. 14 xildan ortiq metallga ishlov berishga mo'ljallangan. Bu ham Impuls brendidan Germaniya texnologiyalari asosida ishlab chiqarilgan сварочный apparatimiz bo'ladi. Barcha turdagi svarka apparatlarni Qo'qonda joylashgan svarka apparatlar do'konimizdan kelib arzon narxlarda xarid qilsalaring bo'laveradi. Сварочный apparatimizni ishlash jarayonlarini bemalol ko'rishlaring mumkin. Ma'qul keladigan bo'lsa, kelib arzon narxlarda xarid qilsalaring ham. Nima? Uchiga 8 olmaysizmi? 3 millimetr 8 ga sotaymi, значит, qanaqa? Nima sotyapsiz? 250 dollar, aka.